Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozlari. Lutfullo Mali kanaliga xush kelibsiz. Sizlar uchun yanada arzon narxda ena bola sigir. O'rtoqlar, buni ham bolasi novvoscha. Biza faqat novvos qo'yamiz, e'tibor bergan bo'lsalaring. Xo'p, manzilimiz birinchi o'rinda aytib o'tamiz. Namangan viloyati Chust tumanida. Telefon raqamlarimiz 97 kodi bilan 033 0316 raqamlariga telefon qilishlaring mumkin. Xo'p, ena bolamizni tanishtirib o'tamiz. Hurmatli o'rtoqlar, hurmatli chorva ishqibozlari. Bolasi novvoscha, ikkinchi tug'ish. Mahsuloti o'rtoqlar 5 litr, 6 litr suti bor. Mana orqalaridan ko'rsating degan akalarimizga. Mana o'rtoqlar. Bolasi novvoscha. Xo'p, hurmatli chorva ishqibozlari, mahsulotda 5-6 litr suti bor. Xo'p, tishiga kelsak, tishi 6 ta. 8-chisini yangi chiqarishni boshlagan o'rtoqlar. Mahsulotini aytib o'tdik. Qaymoqlari juda ham ma'qullangan holda, juda ham chorvamiz o'zgacha narxda. Videomizga podpiska va like bosish esdan chiqmasin. Podpiska va like bosib, поделиться qilgandan Alloh rozi bo'lsin. Topganiga, rizqiga, umriga Allohim baraka bersin. O'rtoqlar, sizlar kutgan narxi, xo'p, mo'ljallab turasizlar. 5-6 litr suti bor, ikkinchi bola, tishi 8-chisini yangi chiqaryapti. Xo'p, bolasi novvoscha. O'rtoqlar, narxiga kelsak, narxi qani, o'yladilaringmi? Aytinglar, sizlar o'ylagandan arzon aytsam, bitta podpiska bosib qo'yasiz. Sizlar uchun o'rtoqlar 17 million so'm bo'lishi, o'rtoqlar, kami yo'q. Yaxshilab videomizni ko'rib, xohlasalaring kelib ko'rib olasizlar, yoqsa olasizlar, yoqmasa qolaveradi. O'rtoqlar, mana bolasi novvoscha. Bolasi 20 kunlikdan o'tgan, 1 oylik bo'lib qolgan. 5-6 litr suti bor, ikkinchi bola, tishi 8-chisini chiqarayotgan. So'skalari ham juda ham yaxshi. Xo'p, suzish tepishlar yo'q. O'rtoqlar, har bir molimizni suzish tepish bo'lmaydi, xudo xolasa, chunki suzadigan, tepadigan molni biz YouTube kanalimizga qo'ymaymiz. Hurmatli chorva ishqibozlar, 17 million so'm bo'lishi, kam yo'q. Iltimos sizlardan tushib beringlar deb telefon qilib yurmanglar. Xo'p, mana o'rtoqlar, molimiz qo'limizdan kelgancha yana bola sigirni arzon narxda xo'p qo'yib boramiz. O'rtoqlar, tan olish kerak, 16 million, 7 million, 8 millionga bitta novvoscha ham olyapsizlar o'rtoqlar. Sizlarga bolasi novvos, ena bola yana qatta bor. Haqiqiy rangi ham toza, qaranglar. Sog'inlarini aytmaysizmi, sog'inlarini? Sog'inlarini ayting. Hech kimga indamaydi. Mana o'rtoqlar, sog'inlari ham juda ham ma'qullangan holda, to'rttalasi ham butun. Xo'p, podpiska va like bosish esdan chiqmasin. Sizlar uchun Lutfullo Moli kanali, o'rtoqlar. Eslatib o'tamiz, podpischikimiz 1000 tadan o'tsa buzoq o'yini qilamiz deganmiz. Xudo xolasa inshaalloh bo'ladi. Faqatgina sizlar qo'llab-quvvatlab, bizni podpiska va like bosib, поделиться yuborib, просмотр imizni ko'paytirib, podpischikimizni ko'paytirishimizga sababchi bo'lib qolsalaring bo'ldi. Sizlarga ziyon yo'q, foydasi bor, ziyon yo'q. Bu ona bolamizni olsangiz olmasangiz, xudo xolasa o'yinda ishtirok etasiz. Faqatgina bizdan savdo qilganlar, bizni просмотр larimiz ichida bo'ladi, podpischiklarimiz orasida. Eslatib o'tamiz, manzilimiz Namangan viloyati Chust tumanida 97 kodi bilan 033 03 16 raqamlariga telefon qilishlaring mumkin. O'rtoqlar, mabodo uzoq viloyatdan keladiganlarga arzon variantda haydovchi topib berishimiz mumkin, qo'limizdan kelgancha harakat qilib. Podpiska va like bosganlardan Alloh rizqiga, umriga baraka bersin. Sizlar bilan Lutfullo Moli kanali arzon chorvalarni qo'yishni davom etadi.